Sizda orom qayda, sizda tin qayda? Siz to'yib uxlagan bitta tun qayda? El yurt oromini asragan zotlar, el mehri asrasin sizni har joyda. Har kun oftob bilan sog' ko'rishib yuz, uydan omon chiqib omon qaytingiz. Bag'ri ulug' bo'lsin, usti but bo'lsin, xonadoningiz-u mamlakatingiz. Yo'llar ravon bo'lsin, yo'llar oq bo'lsin, bahor maysalari ko'kchiroq bo'lsin. Kasbga sadoqatli ey fidoyilar, pokligingiz sizga ko'zmunchoq bo'lsin. Yurtimizning aziz o'g'lonlari, barchangizni 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan muborakbod qilaman. Vatanimiz sarhadlarini asrash har bir fuqaroning muqaddas burchidir. Sizlar borsizki, qadrimiz baland, tinchligimiz abadiy.